nimalar ko'rmadim. Tilni tortdim, tomog'imga muz bosdim, boshimni urdim, chimchiladim. Ha, barcha tibbiy uslubdan foydalanibsiz. Xo'sh, o'zingizni qanday urasiz? Mush bilanmi yoki shapaloqmi? Shapaloq bilan. Garvardda xuddi shuni o'rgatishadi. Qanchalik kuchli? Kechiring, ilg'ab ola olmadim. Takrorlay olasizmi? Juda soz. Qichoq. Gaplasha olishimiz kerak. Uzoq. Qornim burab qoldi. Yana bir marta, faqat kuchliroq.